mdori mendan qarzingiz bor sizdan nimadan qarzim bor bolam hazratim men tijorat bilan shug'ullanardim kasodga uchradim bo'ynimgacha qarzga botib ketdim har kecha yotarda ollohga duo qildim bolam podshohimiz qanday qarzdor bo'lganligini so'rayaptilar aytyapmanku har kecha yotarda allohga duo qildim bu kecha tushimda payg'ambarimiz alayhissalotu vassallamni ko'rdim hazratim sallalohu alayhi vassalam menga dedilarki hamidimizga ayt har kecha aytadigan salovat va zikrni bu kecha aytmadi unutdi bor ehtiyojingni undan so'ra Nima dedilar hamidimiz nima deganlarini yana qaytara olasanmi hamidimizbolm yana bir marta qaytar payg'ambarimiz alayhissalomni tushimda ko'rdimda hamidimiz dedilar oh. yana takror qaytar hamidimiz shuncha olgan narsalarim yetmaydimi yetti vazirim qarzlarim borib hammasini uzaman salomat bo'l hukmdorim obersa boringizni olar edi sen nima deyapsan ey vazir xudo haqqi xudo haqqi agar saltanatimni yarmini so'rasa berardim kecha ish bilan charchab o'tirgan joyimda uxlab qolibman salovatni unutibman mahsulot muslimun uz studiyasida o'zbek tiliga o'girildi xato qildik asar alloh kechirsin <Zen> payg'ambarimiz <pandemic> sallallohu alayhi vasallam shunday marhamat qildilar qiyomat kunida ummatlarimning menga eng yaqini menga ularning salovatni eng ko'p aytuvchilaridir. aytuvchilaridir. Sallallohu alayka ya rasululloh